Braziliyadagi bizning vatandoshlarimiz, aziz sportchilarimiz, para olimpiya sportchilari, barcha bizni ko'rib turayotgan aziz muxlislarimiz, sportchilarimizni fursatdan foydalanib, Braziliyaning Rio de Janeiro shahrida bo'lib o'tayotgan olimpiada chempionatlarida yuksak yutuqlarni qo'lga kiritayotgan para olimpiya sportchilarimizni mana shu oltin medallar, kumush, bronza medallar bilan chin dildan muborakbod etaman. Hamisha omad yor bo'lsin deb qolaman. Charchamanglar, aziz vatandoshlar, aziz sportchilar, biz sizlar bilan birgamiz. Muborak bo'lsin. 30 dan ortiq medallar muborak bo'lsin. O'zbekiston barcha estrada xonandalari, barcha xonandalar nomidan yana bir tabriklaymiz. Sizlarni intizorlikdan kutib qolamiz. Olg'a, sizlarga hamisha omad yor bo'lsin.